Ko'tarildi yuqoriga. Ana ko'tarildi yuqoriga halollaysan Otabek polvon mahkam bo'lasin Xo'ja akamiz o'g'illari. Yana Otabek polvonlar kelyapti yuqoriga Tona. Keldi yuqoriga Tona. Ana mahkam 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 Otabek. Keldi yuqoriga Tona. Qo'lingdan. Halol. Otabek polvon omon bo'lsin. Ravshan aka qayerdasiz? Jizzax Saroylidan Yashka Hoji akamiz 55 motori bilan Jizzax Saroyli. Yashka Hoji akamiz 55 bilan. Omon bo'lsin. Boradi.